tortyapti. Друзья, всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Подписывайтесь на мой канал и вы увидите самых интересных рыболовных моментов в моем канале. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, baliq oshqozlari. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek Sirdaryo sohillariga yetib keldik. Xudo xolasa qarmoqlar natijani albatta sizlarga yetkazaman. Baliq jarayonlarini birgalikda kuzatib boramiz do'stlar. Barchangizga omad. Tortyapti. Bor. Pasak to'kaymi? Ha, pasak ochilgan, tayyor. Kaltasi. Bo'ladi, yetadi Husan. Sazanga o'xshayapti. УСАЧ balig'iga o'xshayapti. O'tni tagiga urdi o'zini.
do'stim. Ajoyib natijani tarixga muhrlab qo'yaylik. Bu yilgi 2021-yilgi birinchi natijamiz. Do'stlar, mana shunday УСАЧ balig'ini ushladik. Natija bor, xudo xolasa. Albatta barcha ovchilarimizga mana shunday bundan-da yirik baliqlarni ushlash nasib qilsin. Ajoyib. Ajoyib УСАЧ balig'i. Есть у нас результат. Желаю всем рыбакам поймать такого и больше такого рыб. Удачи всем, подписывайтесь на мой канал. Спасибо всем. Do'stlar, mana shunday УСАЧ balig'ini ushladik. Birinchi natijamiz, xudo xolasa bundan keyin ham natijalar bo'lib qoladi. Umid baliq ovchilariga omad tilayman. Ovlar barordan kelsin. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Kanaldan uzoqlashmang. Желаю удачи всем рыбакам, подписывайтесь на мой канал. Спасибо за просмотр.